Yo, siz bilan gaplashing. To'xtang, Yo, mashina yo. ma'lumotini olay aka. Hali nima, siz uxlab keldingizmi? Egasi ichkarida o'tiribdi. Keling, operator. Uzmang, hech qayerda uzmang, ana shuni ko'rsatamiz. Mana akani oling mana. Bir xalta kachgan puliga dedingiz, to'g'rimi? Bir xalta kachgan puliga beraman debdi. Mana salonlarning holati. Aka, qarzingiz bor manimcha? Ko'pchilikdan qarzingiz bormi? Ochingmi? Bu ochilmaydimi? Yili nechi buni? Yili? 2003-yil ekan. Metan gazi bor. To'rtta balon, shu 12 turibdi, endi qo'yishsa yaxshiroq bo'ladi. Mana bu aka, motor ходовой lari qanday? Motor ходовой yaxshi qilingan. Nima kamchilik bor? Kamchiligi eshigini remont qilish kerak. Eshiklarni remont qilish kerak. Задний мост da tovush yo'q, to'g'rimi? Ishdan keyin ovoz chiqadi. Ha, 70 dan keyin tovushi bor. Korobkalar tashlamaydi. Naqd pulga nechi pulga beramiz? Naqd pulga o'ziga оформлять qilib olsa, 17 millionga beraman. 17 million so'm. Qarang, yaxshi inson, o'ziga o'xshagan bo'lsa, keladi, birorma o'tib berasiz, xo'pmi? Bo'ldimi?